Yig'lab yuboradigan narxda mashina qo'yaman, siz yig'latib, layk bosib, obuna bo'lib, o'rtoqlarga tarqatasiz. 1400 dollarga tayyor kreditli Nexia 3 chiqdi. 19 ga 20 yil ishlab chiqarilgan. Tiniq holatda 185 ming yuribdi. To'rtta yumshoq baloni holati yaxshi, tonirovka ruxsat. Propani bor mashinani. Hech qanaqa расход yo'q. Чехол, полик, коврик, pioner, magnitofon, hamma narsa, alkantara, потолок, hamma расход lari qilib qo'ygan. Krem для рук ham bor ekan qo'lga. Qo'l kremgacha bor ekan. Tiniq holatda mashina. Qiziqarli joyi, 2 yil kreditini to'lab qo'yganman uka, deyapti. Siz obunachisiz, obuna bo'lsa bo'ldi, deyapti. Sizga, deyapti, mana propani. Bonusga torpedan чехол ham bor ekan. Лобовой ni almashtirib beraman, deyapti. 1.5 motori, gidravlik ABS, konditsioner, injektor, propan. Hamma yo'g'i joyida. 1400 dollar bersin, 3 yil kredit qolgan, to'lab yursin, deyapti. Краска si освежить bo'lgan, narxi 1400 dollar. Layk bosib, obuna bo'lib, ekranda aloqaga chiqib, obuna bo'lib qo'yamiz.